Yirtqich bo'rilar barcha itlarning ajdodi hisoblanadi. Vaxshiy va yirtqich tabiati tufayli lager va ochiq sport turi bilan shug'ullanuvchilarning qorqinchli tushidir. To'da holatida yashovchi bo'rilar tabiatda tez-tez uchrab turadigan yirtqichlar qatoriga kiradi. Bizning mamlakatimizda ham bo'rilarni uchratish mumkin. Ayniqsa bo'rilarning qo'ylarga hujum qilish holatlari ko'proq uchrab turadi. Ko'plab cho'ponlar bu hayvonlardan himoyalanish uchun itlarni boqishadi. Itlar sodiq va vafodor hayvonlar bo'lganligi uchun cho'pon va podana tashlab ketmaydi va ularni har doim himoya qilishga harakat qilishadi. Dunyoning turli burchaklarida yashovchi qishloq aholisi har doim bo'ri xavfiga qarshi itlarga ishonishgan. Biz ushbu videoda yirtqich bo'ri bilan bemalol kurasha oladigan kuchga ega bo'lgan itlarni ko'rib chiqamiz. Qani bo'lmasam videomizni boshladik. Birinchi raqam nemis ovcharkasi. Odatda nemis ovcharkasi deb ataladigan nemis cho'pon itining nomidan anglashilganidek, bu itning kelib chiqishi Germaniya hisoblanadi. Nemis ovcharkasi o'z ichida 12 turga bo'lingan bo'lib, nemis ovcharkasining dumi odatda uzun va tukli bo'ladi. Erkaklari 35-40 kg-gacha, urg'ochisi esa 22-32 kg orasida o'zgarib turadi. Giyohvand moddalarni qidirish, qarish ishlari va qo'riqlash kabi sohalarda o'z egasiga yordamchi bo'ladilar. Davr ehtiyojlarini inobatga olgan holda qo'ylarni qo'riqlashi va ularni tashqi tomondan yirtqichlarning hujumidan himoya qila oladigan tezkor, kuchli, aqlli va kuchli hid sezgisiga ega bo'lgan itga ehtiyoj bor edi. Natijada esa bu it zotining keng tarqalishiga sabab bo'ldi. Ikkinchi raqam, Rottweiler. Nemis irqiga mansub bo'lgan Rottweiler zotli itlarning an'anaviy nomi Rottweiler Messground, ya'ni Rottweiler shaharchasi. Erkaklari 60 kg-gacha yetishi mumkin bo'lgan bu turdagi itlar itoatkor va uy sharoitiga oson moslashganligi bilan tanilgan bo'lsa ham, aqlli va kuchli ekanligi bilan insonni hayratda qoldiradigan turdandir. Cho'pon iti sifatida u bo'rilardan tortib to ayiqqacha bo'lgan yovvoyi hayvonlar bilan kurasha olganligi uchun butun dunyo hurmatiga sazovor bo'lgan. Uning haykallarini Germaniyaning Rottweiler shahrining deyarli hamma joyida uchratish mumkin. 3-chi raqam Great Dane. Nomidan ko'rinib turibdiki, biz eng baland it zotlardan biri haqida gaplashayapmiz. Daniya iti deb ham ataladigan buyuk Dane 90 kg-gacha va bo'yi 112 cm-gacha o'sishi mumkin. Antik davrdagi qadimki Yunon tangalarining ustida surati topilganligi sababli itlarga Apollon deya nom berilgan. Ushbu ma'lumotlarga qaramay, bu it zotining kelib chiqishi asli Yevropadir. Kuchli skelet tuzilishi va itoatkor xarakteri tufayli u German qabilalari tomonidan qo'riqchi it sifatida foydalanilgan bo'lib, agar bu it agressiv tarzda tarbiyalansa, yovvoyi to'ng'izni ham osongina o'ldira oladigan kuchga ega. Bu itlar 100 yillar davomida Yevropadagi ov partiyalarining ajralmas bir bo'lagi sifatida foydalanilgan. 4-chi raqam Dogo Argentino. Dogo Argentino birinchi marta 1920 yilda argentinalik doktor Antonio Noros Martinez tomonidan Cordoba jang itiga asoslangan holda ov iti sifatida yaratilgan. Pitbull Trailer zotiga o'xshashligi bilan e'tiborni tortadigan Dogo it zoti boshqa zotlardan mushak va uzun tana tuzilishi va kuchli jag'lari bilan ajralib turadi. Yovvoyi to'ng'izdan tortib to ayiqqacha bo'lgan ko'plab yovvoyi hayvonlarga qarshi tura oladigan darajada kuchga ega bo'lgan itlardandir. 1991 yildan beri ko'plab Yevropa ittifoqiga mansub mamlakatlarda yetishtirish va sotish taqiqlangan. 5-chi raqam Doberman Pinscher. Doberman Pinscher tipidagi itlarni birinchi bo'lib 1890 yilda Juan Federik Doberman ismli nemis zobiti yaratgan. Soliq yig'ish paytida odamlarni qo'rqitish uchun ishlatiladigan bu it zoti vaqt o'tishi bilan butun dunyoda tan olingan va dunyodagi eng ko'p boqiladigan it zotlardan biriga aylangan.
tana tuzilishi va mashg'ulotlarga yaroqli xarakteri tufayli politsiya tashkilotlari tomonidan afzal ko'riladigan dobermanlarning boshqa bir nomi esa bu politsiya itidir. Bu dobermanlar bir qancha itlar jangida ham katta muvaffaqiyatlarga erishgan. Oltinchi raqam, Presa Canario. Ushbu it zotining kelib chiqishi Kanariy orollariga borib taqaladi. Uning kashf etilishi va butun dunyoga tarqalishini antropolog shifokor Carlos Simensis amalga oshirgan. Yoshligida juda yoqimli bo'lgan bu itlarning uzunligi 64 cm va og'irligi 54 kg o'sishi mumkin. Uzun oyoqlari, kuchli tanasi va kuchli jag'ga ega bo'lganligi tufayli uni boshqarish juda qiyin. Uning tajovuzkor xarakteri va kuchli sezgisi uni dunyodagi eng xavfli itlardan biriga aylantiradigan eng katta omillardan biridir. Bu it zotining dunyoga keng tarqalishi omillaridan biri bu uning tanasi va kuchli jag' tuzilishiga ega bo'lishidir. Juda ham ajoyib himoya iti bo'lgan presalar agressiv tarzda tarbiyalansa, yovvoyi yirtqich kabi xavfli jonzotga ham aylanishi mumkin. 7-chi raqam, Pitbull. Amerikaning xususiy fermer xo'jaliklarida yetishtiriladigan bu itlar vaqt o'tishi bilan kuchliroq va jozibali ko'rinishga ega bo'lgan. Tarbiyalash unchalik qiyin bo'lmaganligi tufayli pitbullar ko'pchilik insonlar tomonidan boqilgan. Amerikalik xususiy seleksionerlar pitbullar aslida juda insonsevar xulq-atvorga ega ekanligini ta'kidlashsa ham, bu dahshatli itlarning ko'rinishi jihatidan aslo undayga o'xshamaydi. Bundan tashqari tez-tez internetda bu itlarning insonlarga hujumi haqidagi xabarlar paydo bo'lib turadi. Qat'iyatli nigohi va o'ziga to'laqonli ishonchga ega bo'lgan pitbullar kuchli jag'larga ham ega. Ma'lumki, ularning jag'lari 1 tonna og'irlikni torta oladigan darajada kuchli. Ushbu mavzu bo'yicha o'tkazilgan testlarga oid tasvirlar ham buni tasdiqlaydi. 8-chi raqam, Kangal. Odatda svyaz bilan birgalikda esga olinadigan kangal itlarning kelib chiqish joyi aslida Markaziy Osiyo. Qo'riqchi itning ta'rifiga eng mos keladigan itlardan biri bo'lgan kangal o'z haybati bilan barchaning diqqatini o'ziga qaratadi. Ma'lumki, Anadolu kangallarining bo'rilarni g'ajib tashlagani haqidagi ma'lumotlarni ko'plab uchratish mumkin. Shuning uchun Turkiyadagi har bir inson himoyalanish uchun birinchi navbatda kangallarni boqishadi. Dasht va cho'l hududlarida bo'ri va choqol kabi tahdidlardan o'z egasini va qo'y podalarini ajoyib tarzda himoya qiladilar. Italiyaning Siena shahri yaqinidagi fermaga bo'rilarning hujum qilishi va podaga katta zarar yetkazishi ortidan mahalliy hokimiyat kengashi podalarni bo'rilardan himoya qilish uchun kangallarni boqish kerakligini ta'kidlab o'tgan. Ushbu misoldan ham kangallarning qanchalik kuchli ekanligini bilib olishimiz mumkin. 9-chi raqam, Kavkaz cho'pon iti. Kavkaz cho'pon iti Kavkazda yashovchi noyob it zoti bo'lib, ushbu nasl Shimoliy Kavkazga Tibetdan 2000 yil oldin kelgani taxmin qilinmoqda. Kavkaz tog'larining Cherkiz mintaqasida keng tarqalgan bo'lib, oddiy itlardan anchagina yirik bo'ladi. Erkagining og'irligi 100 kg yetishi mumkin. Kavkaz cho'pon iti tog'li hududlarga mos keladi va sovuq havoga ham anchagina bardoshli. Kuchli himoya qilish xususiyatlariga ega va o'z dushmanlariga qarshi hech narsadan tap tortmaydi. Uyga tegishli bo'lgan har bir hududni qattiq ravishda qo'riqlaydi. Bu itlarni yosh bolalar bilan yolg'iz qoldirmaslik kerak. Kavkaz cho'pon itini har kimga ham boqish tavsiya etilmaydi. Bu itni oldindan itlar bilan yaqinligi bo'lgan va ma'lum darajada tajribali odamlar tomonidan boqilsa maqsadga muvofiq bo'ladi. 10. Videomiz sizga yoqqan bo'lsa like bosing va fikr-mulohazalaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Kanalimizdagi yangi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha sog' va salomat bo'ling.